Oliy Majlis Senatining birinchi majlisida bildirilgan fikr mulohazalardan kelib chiqib faoliyat yo'lga qo'yilgan senatorlar maktabida navbatdagi seminar. Bu gal muhokamalar 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi, mohiyati va uni amalga oshirishda parlamentning o'rni mavzuiga bag'ishlandi. Семинарда ta'kidlanganidek, mazkur strategiya nafaqat mutaxassislar, balki keng jamoatchilikning fikrini mujassam etgan birinchi tarixiy hujjat bo'lib, O'zbekistonning rivojlanishida yangi davrni boshlab berdi. So'nggi 3 yilda ustuvor yo'nalishlarda islohotlarni chuqurlashtirish va mamlakatni modernizatsiya qilishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar amalga oshirildi. Xususan, davlat hokimiyati tizimida parlamentning roli tobora kuchayib bormoqda. Qayd etilgandek, davlatimiz rahbarining parlamentga yo'llagan murojaatnomasida ham O'zbekiston uchun demokratik islohotlar yo'li yakka-yu yagona va eng to'g'ri yo'l ekanligi aniq dalillar bilan ko'rsatib berilgan. Iqtisodiy sohada tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash, soliq siyosatini takomillashtirish, turizmni rivojlantirish, faol investitsiya siyosatini yuritish borasida amalga oshirilgan ishlar natijasida mamlakatimiz iqtisodiy o'sish sur'atlari yil sayin oshib bormoqda. Avval bizda o'sha eksport, import kontraktlarini registratsiya qilish bo'yicha bir qancha muammolar bo'lardi va konvertatsiya juda katta muammo bo'lgan. Mana endi valyutani liberalizatsiya bo'lgandan keyin tadbirkorlar bemalol o'zining hisob raqamidagi pulini erkin konvertatsiya qilib, chet el bilan ishlash imkoniyatlari juda ham ko'paydi va import-eksport shartnomalarini onlayn tarzda o'sha o'zining korxonasida o'tirib, ularni yagona elektron bazadan ro'yxatdan qilish tartibi ham joriy etildi. Bundan tashqari, o'sha avval tadbirkorlar eksport tushumlaridan bo'lgan valyuta mablag'ini ayrim qismini majburiy sotish bor edi. Mana bu ketma-ket bosqichma-bosqich avval 25% tushirildi. Hozir esa umuman bu tartib yo'q qilindi. Buni natijada tadbirkorlarimiz o'ziga hisob raqamiga tushgan valyuta mablag'larini erkin o'z ixtiyori bilan ishlatish amaliyotiga ega bo'lishdi. Seminar yakunida jamoatchilik bilan o'tkaziladigan uchrashuvlarda harakatlar strategiyasining mazmun mohiyatini keng tushuntirish, ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida uning ijrosini ta'minlash, ijroiy organlar ustidan ta'sirchan parlament nazoratini o'rnatish, amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida hukumat, tarmoq va hududlar rahbarlarining hisobotlarini parlament va mahalliy kengashlarda muntazam eshitib borish kabi qator mas'uliyatli vazifalar senatorlar zimmasiga yuklanganligi alohida ta'kidlab o'tildi.